Sotuvga mana ona bola ham, beva biyamiz ham chiqdi. Bevasi ham 3 oylik bo'g'ozi bilan, tayyor uzilari bilan. Bunga sanamiz 2026, 26-iyun. Olapakkisini yoshi 5 yashar, bo'yini balandligi taxminan 1,65 atrofida. Yeb ichishi, tani joni sog', yovoshligi, yovosh, ham minib har yili bitta-bitta qulunini olib tursangiz, xudo xohlasa, biz aytayotgan narxda borib, puli bolasidan ham chiqib ketadi. Jonivor rangi bir ahamiyat berib qo'ying. Apachilarni biyalaridan o'xshaydi, jonivor. Ishqibozchiligiga boqib, ishqibozchiligi minib yursangiz ham bo'ladi bu jonivorni. Narxini 35 million. Telefon nomerlari 95 700 01 02. Aylantir, qani, bitta jironini ham ma'lumotini beraylik. Jironi. Yosh 8 yashar, bo'yini balandligi 1,65. Yeb ichishi, tani joni sog', hozirgi vaqtda qisir. Nimaga? Mana bu qulun toyi bor. Jonivor 3 oylik toyiga bir ahamiyat berib qo'ying. Onasiga yetib olgan. Bo'yni boshi, chiroyiga ham bir ahamiyat berib qo'yinglar. Narxi 35 million bunisini ham. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Kimga ona bolasi, kimga bebola bo'g'ozi kerak. Tanlov sizda.